Yo, hamiga salom do'stlar, men Leader Online kanal xo'jalari. Bugungi video rolik do'stlar bilan birgalikda Lucky Johnlar, ya'ni Lucky Blockli Johnlar. Okeylar, bugungi videomizda mehmonimiz bor, ya'ni Craft Ulug'bek. Salomlashib qo'ying. Uy, hay, salom do'stlar. Sablan, Craft Ulug'bek. Okeylar, unda biz boshladik. Bu video boshlamasdan oldin like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va o'z fikrlaringizni kommentariyada yozib qo'yinglar do'stlar. Sizlar bilan Ardemde Leader Craft, davay. Bu videoda okeylar bizda Lucky Legionlar ko'rishlarimki Lucky bo'lgan jonlar. Okeylar bizda masalan bir mob kelib bizni ursa yoki bizga oyog'imiz pastga tushib sinsa, bizga Lucky block beradi. Va okeylar 5 ta Lucky blockdan so'ng bizga craft shart beradi. Ya'ni shart qanaqa bo'ladi uni? Craft liboy xil shart beradi Minecraftda kerak bo'lsa, zombi o'ldiring yoki golem o'ldiring yoki yo'q qiling deydi. Agar biz shartini bajarsak, demak bizga +1 ball beradi. Agar biz o'lib qolsak, shartni bajarolmasak, o'lib qolsak, demak bizga bu 0 ball degani. Okeylar, videoni oxirigacha ko'ringlar, oxirida ballarni hisoblaymiz va okeylar, agar mani ballim plusga chiqib ketsa, demak men craftga real hayotdan shart beraman. Agar minusga chiqib ketsa, demak men craft esa craft menga shart beradi. Qani unda biz boshladik. Okeylar, davay unda birinchidan boshlaymiz. Davay oyog'imni sindirdim. Qarroch Lucky Block oldi, mana ko'rishingizlarki Lucky Block qo'limizda. Davay to'g'ri sindirib ko'ramiz, qani ichidan nima chiqarkan. Birinchi Lucky Blockimiz, vau, nima chiqdi? Poison of nima bu? Voy. Alkash bo'lib qoldimmi? Okeylar, mayli, necha. Xo'p, okeylar, davay ketdik, yo'limizni davom etamiz va okeylar, yana oyog'imni sindirishga zo'r keladi va okeylar, ovqat ham kerak bizga. Birinchi topildimi shunda? Birinchi topildi, birinchisi yes, ya'ni 4 topishim kerak. Voy, ikkinchisi уже, да, ikkinchisi, давайте. Ikkinchisi. Xarosh, ikkinchi skelet. Voy, skelet bo'lgan bizga kerak emas bu. Bu okeylar, ikkinchi blokimiz ham omadsiz keldi, bu uchinchi lucky block. Yey, uchinchi lucky block, to'rtta kelmadi. Davay, uchinchi lucky block. Davay, xarosh. Davay, mana. Uy? Craft. Qanaqa bu? Yo, farzat, mana 3-chi lucky block, 3-chi lucky, 3-chi lucky, 5-chi lucky bo'lsa, men shunday yurishga majburman. Yaxshi, davay. Davay. Nima bu? Ovqat ber, qatyapi? Nezirit berdi. Nezirit. O'kiraman. Sindiring nimani bilasiz? Yo, sindirmaymiz buni. Xo'p, 4-chi lucky block ketdi va 5-chi lucky block. Qani ko'ramiz 5-chi lucky block nima chiqar ekan. 5-chi lucky block. Davay, o'kiraman, 5-chi lucky block, 5-chi lucky block. Sindiramiz va o'kiraman bizda, ya'ni anaqa chiqadi. Mash lucky blockdan so'ng vay, parrot. Ya, bu quyuq, qush. Davay, okeylar, endi bizga craft shart beradi. Davay, nima qilaylik shart Minecraftda? Qarochi, sizga shart. Xo'p, shart. Mash Minecraft mirida любой bitta qiz topasiz. Ha, endi bo'ladigan shart bering-da, tipa qiz top chiqqanda ham o'zi shart. Bo'ladi. Yo'q, bo'ladigan narsa emas. O'yin topasiz borib. Bitta o'yin topaman. Endi borasiz shu yerdan qiz topasiz. Yo'q, stilda qiz yo'q. Bora ayollar bor. Ha, qayerda topaman, nima ochib ko'raman endi. Bir-birini tekshirib ko'rasiz, agarchi qaysi bir xotinligini bilasiz. Endi topib bo'ldim. Vallahi kelib qoldim yana. Xo'p. Qazilash jitlarni qanaqasini toping bo'ldi. Bo'ldi, qishloq topishmaydi, demak. Necha bit vaqt berasiz? Sizga mayli, uzoq. 5 minut. Okey, unda vaqt ketdi, bizda 5 minut vaqt, hozir bizda soatimiz o'z ko'rib olamiz. Demak 15:00, demak bizga 15:05 gacha biz qishloq topishimiz kerak, harakat qilishimiz kerak qishloq topishga. Okeylar, bizga ovqat ham kerak, chunki ovqat bizga sekin. Xarroch ikkita lucky block bo'ldi. Xo'p, okeylar, bizga ovqat ham kerak, ya'ni ovqat bo'lmasa biz o'zi o'lib qolamiz. Okeylar, yugurolmaymiz. Davay, unda 5 minut vaqt ketdi bizda, 5 minut vaqt. Davay. Okeylar, biz o'rmondan chiqib oldik va okeylar, biz yaylovga kelib qoldik. Yaylovga uch man versak yashashga majburman, chunki menda jonim uchun pasti yo'q. Yo'q desa ham bo'ladi, bizda yana ikkita lucky block bor. Bilsanglar agar. Okeylar, davayte men sraz versiyaga qilsa bo'lib va topor yasab olishim kerak. Demak, qo'yib o'ldirish uchun. Okeylar, topor yasab oldim va okeylar, endi ketdik. Qishloq topishga harakat qilamiz. Bizning vaqtimiz 2 minut vaqt qolgan. Qolgan o'sha, xo'p, biz 2 minut vaqt qolgan va ketishmoqda. Bu degani bizda yomon natija degani. Okeylar, 2 minut vaqt, 2 minut. Menimcha craft sharti minusga chiqib keldi. Menimcha minus ochko olishim mumkin. Xo'p, xo'sh, davay, yaxshi, xarosh, uch bir minut qoldi. Voy, okeylar, va qishloq topdik. Xarosh. Okeylar, craft ko'rib turibdi mana streamda va okeylar, biz qishloq topdik. Narda 50, 51, 52, 53, 54, 55. Borib ishlashimiz kerak, 55. Mana mana ishlashim kerak, 57, 57, 58, 59, to'lakam bo'ladi. Bo'ladi. 63 olmay, ulgurmay bo'ldi, yutqizdi deydi, qarochi. Okeylar, endi minus 1 balmi shunda hozir mana? Bo'lmaydi, super. Bo'ldi, okeylar, demak mana minus 1 ball, okeylar. Davayte, okeylar, endi biz ikkita lucky blockimiz sindirib ko'ramiz, qani nimada chiqadi ko'rasizlar. Vau, bu nima? Bizga bu plus, plus nasi chiqdi? Vau, okeylar, gupga 50 plus nasi chiqdi, qani ko'ramiz.
La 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 la. Vay, vay şey zor, zor de yani bu zor netice. Okeyler demi bize daha hazır. Normal yine bu tez yurttaki speedy yani. Ana kamız bor, broynamız bor. Vay okeyler indi bize biz uzunumuzu sakrap mantık kılışımıza geri. Opana, yakşı bitti. Lucky blog yes. Xo, mayla bunu opturandı hazır. Birinci de mesela video kurulmasıyla uçum. Vay okeyler bitti lucky blog yes. İkinci lucky blog, tayyor. Yana bitti geri, yana bitti geri. Çünkü biz iki tesindir buldu. Fa okel uçtur lucky blog. Xarroş. 1, 2, 3. Davayti. Ya parasatı. İyi. Bangala mı izli şu? Üçü top geri. Voy okel parkur. Okel demi parkur kılışımıza geri. Parkur kılıp yani bize. İyi. İyi. Okey, demek bize parkur kılışımıza geri botta. Parkur kılıp bize tepede sandık sunduk çıktı ve sunduk oluşumuza geri. Oo okey, vahşi kızı oyun kete otta. Bize ilerge sizlere hem kızı okey to... İyi, iyi, tuttuk durdurla doğru. Bunu pasiye koymaş, yaşıl üstüye. Da da da, doğru doğru, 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 doğru. Şimdi IQ pasiye. Ha, yemezsin, ne bu ey? Ne kadar mysterious point. Vay, yana herkes yok oldum. Mayla okey lan, mayla. Vaaa! Gold coin verdi, craft bangi. Gold coin. Bu da yani gold coin de yani bize de bitti coin bor de yani. Wow, vahşi zor. O gel demek bize de gold coin de yani. Sabah demek bu gold coin bilen bir tane sotu oluşmuz ama mümkün beğenmeli. Mayla mayla kere sotu olamız. Wow gel bize tapor, normalli kılıç. Ve kirke ve lapatke berdi. Wow gel bize de yani lucky lucky blok. İşte bu craft nama şart biraz. Davay. Bize de hazır 5 lucky blok buldu ve craft şartını iştahımız. Davay olsun bize de minus para çıkıyor. Davay craft iştahımız şartını. 5 zombi top buldurus. 5 zombi? Ketto. Ne için top veririz? Yarım sekund. Yarım sekund da kaç yakalı 5'i buldurus mümkün? Hazırlaştım bu mal mal. Sizi mal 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 mal. Uzağı 5 min. Uzağı 5 min. Yana ketto. Oy okeli ketto davayte. Ucu birinci zombi. Bakke. Xarosh, yeye çok hadi ama. İnsan çıktı, insan çıktı. Yok yok yok. Ölüp gitme. Yaxşı. Oy. Xarosh, bitti uzun zombi bor. Okey, yani bize 4 zombi top işimize kere. 4 zombi top işimize kere. Qiyin emas. Çünkü bize de keç böldü. Bu okey, 4 zombi top işimize kere. O seri okey, ben creeper gördüm. O creeper yani iki zombi. Yaxşı bu da. Yani yaxşı netice. Bu okey, bu yaman netice değişimiz ama ki. Çünkü. Vay yoş. Xarosh. Yok alis xar. Yok. İltimos. Qarı yaxşı, oqa deyə bilərik. Ders. Qarış yox, iltimos. Qoçamız. Pokela. Yoqol. Voy gold coin ver. Mən gold All-Star lucky block buldu. Qarı bizdə yaxşı bu deyə. Bu deyən yaxşı deyən. Yox. Nahot ölüb getdi. Nahot okela. Şunaqanga ölüb getdim. Va okela yana minus 1 açığa kirdim. Yana minus o'sha okela bizda minus 2 açko bo'ldi. Va okela qani endi men narsam qatta ölüb getdim. Mana shu ölüb getdimmi? Ye men narsam qani endi? Vay men top olamiz. Va okela yana minus 2 açığa kirdim. Vay bu juda yomon natija. Okela o'rganamiz sen tuqasga olmish turdi menga lucky block sovg'a qilibdi. Va okela 5 ta o'sha ko'ramiz. 1 2 3 4 5. Xarosh ketdi. 1. Ye 10. Malime yüzü çıktı. Hop 2 3 4. Vay! Koç! Uyuy, mobil yomon mu? Mob çıktı. Okeyle yomon mob çıktı. Bu çıktı yomon da yani. Davay okeyle ulaş. Xarı bize golim yordan veramız, golim yordan veramız. Davay. Davay bekle. Bekle. Yo koç otu. Xarış. Xarış davay öldürürüz. Davay bekle. Xarış. Xarı öl gitti. Golim normal. Yo kal iskar. Yo öl gitti amazos. Yan öl gitti. Bu yo bol da yani. Herabli vay! Herabli ne kaçış geldi? Mola! Graf! Herabli mola çık gitti. Vuyyy! Baş canımız ne oldu? Graf onda şartsız iştahımız şartsız mı? Uzun minus 2 açık olmanda ve şartsız mı? Şartsız iştahımızda. Şart. Şartım. Şart. Ano var o ano ölmeydi ismi? Robert geldi lan. Robert geldi? Ben var Robert bana. Orkezi var o ölmeydi ismi? Golem mi? He golem. Ha. Düşenle 2 doldurasın. Ya 2 topu mıydı bu da? Normal. Evet düşenle. Işık hazır gelin öldüreyim. Öldüreyim? Kıyım bu arada. Utu kıyım bu. Çünkü bu... Karim de kırat. Ama hatayım hemen öldürüverir. Siz yemem şunu. Bir yem yomun artı değil bu. Golem. Golem öldüresin. Ya bu bize yoran beri otu diyor. Bu kuşluk zarar diye otu değil mi? Bir türsü size emir öde. Yok hop mayla karim.
kelimi to'g'ri deydi, lekin bu qishloq bu qishloq qo'ymay qoyotdi. Bu to'g'rimi bizni o'ldirishimiz? Obunachilar aytinglar. Hatto mamni o'ldiring, mamni ham o'ldirish qiyin. Qarab. Qana qilib o'ldirasiz uni? Buni o'ldirish qiyin, bu herobning ana. Joni yetkazadimi bu? Joni yetkazadi. Ha, normal yetkazadi. O'ldirib ko'ring. Lekin shartni men berishim kerak. Nima farqi bor? O'zingiz tanlaysiz, siz joyga buni o'ldirsam. Ish anani o'ldiring. Anani. Bo'lmaymi? Mayli, o'keladi, yana minus 3 kiraman deb o'ylayapman. Vov, kela, davayti, mayli. Xo'sh. Endi biz golim o'ldirish kerakmi, to'g'rimi, kraf? Da. Davayti, endi golim o'ldi, lekin qo'rqoqman. Va qo'rqoqman emas, endi rahim kelyapti. Bu bechara shuncha qishloqqa foydasi ekan-da, kraf. Mayli, mayli, lekin ayozlarcha siz bizga shart berdingiz, mayli, men bitta o'ldirib ko'ray qanaqa bo'lar ekan. Yeb ichilar ekan. Yaxshi ham bermanman. Bildim-da. Bitta o'kala, mayli, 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 golim o'ldiramiz, biz 9-1 yetdim. Demak, biz topor o'ldiramiz. Qoch. Endi qoch. Endi qoch. Endi qoch. Endi qoch. Endi qoch. Golim bizni bitta urib qo'yish mumkin, chunki biz yo'q. Naqot ko'lib ketsam yana. Naqot kimni suzish qolsam. Yo, jonni kam qo'ydimmi, kraft? Mam qarang. Titilib ketdi o'shtiradi. Turujinni qilib qo'ydi. Voy, qoch, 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 bizda o'zali normalligini qochishimiz imkonimiz bor. O'kalar, demak, biz o'z jonimizni o'ldirib olishimiz kerak. Bo'lmasa biz o'z yana o'lib ketishimiz, o'lib ketamiz yana. Tush pastga, tush, tush. Xarosh. Yo'q, yo'q, yo'q. Qoch. Bizga o'zali anaqa kerak, anaqa kerak. Ovqat, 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 sigir, sigir, bayaqki, bayaqki, bayaqki. Ovqating kerak, ovqating kerak, ovqating kerak. Xarosh. O'l. Xarosh. Yana sen, sen ham bayaqki. Sen ham bayaqki. Xarosh, normalni 5 ta. Oy. Yo'q. Anaqa o'rgimchak yotdi, o'rgimchak, o'rgimchak. Xarosh, normal, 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 normal. Orqada ham anaqa qishloq bor, ko'rdingmi? Yo'q, yo'q, qishloq ko'rmayapti. Uzr, uzr, uzr. Ko'zim ko'rib qopti, ko'zim. Xarosh, davay, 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 davay. Golimanga, menga qarab qarish kelyapti va o'kala qochimga to'r keladi. O'kala, davayti, yana jonimiz to'ldirib, to'ldirib yuborishimiz kerak va iltimos, golim, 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 please, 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 brat. Oqdi-ju, boring, yuring. Ha, o'zi oqqan pasti. Jonim, jonim o'zi oqib qo'yadi, bu jonimni ham o'qtirib qo'yadi hozir. Xo'p. Sekin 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 sal. Sразу uyga kirgandingiz bo'ldi, bitta turas, sразу uyga kirasiz. Shundan boring Minecraft. Kesib o'xshaydi. Eshikni ochib qo'ying, eshikni ochib qo'ying, eshikni ochib qo'ying. Ke qanday chiqaman ekan bunda? Qanday chiqsa bo'ladi? Shuni provlas bo'ldi. Voy! Voy, ayim bor ekan Craft. Ayim bor ekan. Mana, mana qo'y. Normal o'ldim, normal urdim lekin mana qarang. Yo, yo, o'ladi u jazing chiqdi. Voy, uchun yana ovqatim kerak mana. Qoch, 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 qoch. Voy, o'ldim. Voy, Craft. O'ldim, seriyozni o'ldim. Voy! Voy, obunachilar seriyoz o'lib ketishga sal qoldi. Voy, qani? Golim, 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 golim. Golim aymin boris, cho. Bu ovqat, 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 ovqat emas, ovqatlarni olamiz va ovqatlarni yeb olamiz. Oltin olamiz, mumkin emas, Craft. Voy! Qoch, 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 qoch. Buni olamiz, buni olamiz. Yo'q. Yo'q, kraf o'lmayapti bu. Voy, pasti, pasti o'ldi. Pasti, davay, davay, davay. Plus aprachko olamiz, plus aprachko. Xarosh. Davay, davay, davay. Xarosh, kraf o'ldirdim. Yo, baby. Yo, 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 o'ldirdim kraf. Zo'r bittasini ot. Da. Demak, bizda hozir plus Parachko. De bu degani, bu degani nechachko? Hozir minus parachko deman mali ham. Yo, parasatta. Bu degani bizda, bu degani bizda vashe bu qiyin degani, mayli, mana shu o'g'lamiz o'kin. Keyingi zadani, keyingi zadani sizga nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Qarachi, ajlar yoni drakon yoni boradi. 3. Osha o'ldirib kelasiz bor. Mana 1 2 3 4 5. Yana bizda 5. Voy, o'rnini. Shuncha chiqib beradimi? Qoch, qoch men buni. Xarosh, men o'ldirish kerak o'kala. Xarosh, normal. Voy, ot. Xo'sh, normal narsa chiqib ber, Fox. Hop, jeb. Voy! Voy, qo'rqib ketdim men Craft. Ana RGB bo'yotdi men bu, RGB bo'yotdi. Lava, lava chiqib qo'rqib ketdim men, ishoning. Shunaqa qo'rqdim. Mayli, lechop. Ikkinchi da, keyingi shartsiz ishlaymiz. Keyingi shart sizga. Keyingi shart. Mashinaga ham jitil o'ldirib chiqasiz, mahallada hech ham jitil qolish kerak. Qayerda bu? Ikkita uchta jitil o'ldirib chiqing. Hammasi tek suyuk bilan yo'q qilasiz, bro. Tek suyuk bilan yo'q qilaman, o'zbek bitta kirib chiqib beraymi shunda o'z o'yinni? Mayli, mayli, nechun ichib davay.
o'ldirib chiqamiz. O'kalar, endi majburmiz craft sharti, craft vaqshiyona shartlari bilan mashg'ulmiz. Endi o'kalar, davay, ketdik o'kalar, sekin-sekin endi bitta til o'ldirib, uj qolmagan ham uj til. Ne qolmaydi emas. Mana birinchi til. O'l. O'l iskirt. Bo'ldi, birinchisi o'ldi. O'kalar, meni juda kechirasiz, bu degani bu craft iskirt ona sharti, mayli, necho. Biz endi bajarishga majburmiz. Chunki biz craftni bugungi mehmonimiz craft qilganmiz. O'kalar, keyingi mehmonimiz kimni qiyinlik qilaylik. Normal odam yozinglar faqat kommentariyaga. Bunaqa craft o'xshagan odam yozmanglar. O'kalar, mana ikkinchi til, uj ikkinchi til. Mana ikkinchi til qo'ygan menimcha, chunki qolganlari chunki zombidan o'lib ketdi. Xarosh. Qarang, zombidan o'lib ketdi. Mayli, men bitta-bitta kirib chiqaman, har bitta uyga. Mana buni uyda yo'q. Men javob beraman. Mana buni uyda yo'q. Xarosh. Ikkinchi uyda ko'ramiz, ikkinchi uyni davay. Menimcha bu uyda ham yo'q. Voy, mana, mana. Hammasi yo'q. Ana qanaqa. Voy, chiqib qo'yganingizni qarayveringlar. Voy, yana o'lib ketdi. Yana o'lib ketardi, ishoning. Yoniga qarang, chiqib qo'yganingiz qanaqa? Deme, mana bitta tepadan ana qilish mumkin, to'g'rimi, craft? O'ldirish mumkin, faqat o'ldirish mumkin bilan. Qo'qonlaring. Ye! Suv ichdi, bora ichdi. Dey, o'l. Mana, polyan oxirgi jetil va o'kalar oxirgi jetil ham o'ldi. Demak, biz hozir yana plus 1 ochkoga egamiz. Yana o'kalar 5 ta lucky box sindiramiz va yana craftning shartini eshitamiz. O'kalar, davay, agar shu oxirgi shart bo'ladi, agar o'qish shartiga o'tolmasam, demak craftni haqiqiy realni shartda bajarishga majburman. Wow! Vuy. Yerak. Mayli, o'kalar, vuyman buni. Xo'p. Endi biz tepaga chiqishimiz kerak, bir balo qilib, davay, o'kalar tepaga chiqamiz. Krashat eshitamiz, davay krashat berasiz va biz bajaramiz. Uji qishda odam qolmadi, mana ko'rib turganingizdek yetildi. Vash bittasi ham qolmagan, mandan ko'rib chiqqaningizdek agar pretenziya bo'lsa. Cho'tki shart bo'lib turibman, mana ziyonchilik bo'lmaydi, nimadir kim o'ldirish bo'lmaydi, bu narsa. Nima bo'ladi? Anaqa boru, kartani tegi boru anaqasi. Yadrosi tegi. Eng pastimi? Biz bo'lmaydi, o'shaqqa ham tushadi. Yapmanni! Ketdi o'kalar, bu craft, bu aytolmadim, bu craft emas bu. Bu prosta odamni xo'rlaydigan craft bu. Mayli, o'kalar, tushamiz, endi ilojimiz yo'q. Agar necha minut vaqt berasiz? Mana voqiga qarab turamanmi? Necha minut? 3 minut. 3 minut day. O'kalar, 18 ta vaqt, demak 15-18, demak bizda 15-20 tushib bo'lishimiz kerak. Vaqt unda ketdi o'kalar. O'kalar, maksimal darajada podpishka qilib turinglar, like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar va o'kalar ko'ramiz, qanday necha minut tushib bo'lar. Yemam, endi uji bu yoqqa ketdi. Tezroq tushish kerak o'kalar. Davay, o'kalar, sal bu yoq tezlashadi. O'kalar, va nihoyat tushib bo'ldim. Mana ko'rishinglar mumkin, mana bedrock o'zi, mana craft, mana ko'rishingiz mumkin, mana bedrock. Bedrock! Demak, mashina men sindiring. O'kalar, demak bizda plus 1 ochko. 1 2 3 4 5. Oxiriga davay ketdi. Lucky bo'lsa sinish boshlandi. Voy ra. Ye! Vol! Hali ham 5 ta blok o'kala, 5 ta blok ichidan bizaga ya'ni yomoni chiqib qoldi. O'kala, vau, prosta vau deyishlar mumkin. O'kala, demak biz mana shu chuqurlikda qolib ketdik. Bedrockga tushdik va bedrockdan endi tepaga chiqib olishimiz kerak. Tepaga chiqish uchun juda ko'p bloklar kerak. Ya, bu o'z blokdan chiqsak bo'lar ekan. O'kala, demak biz craft shartlarini bajardik va o'kala plus 1 ochkoga ega bo'ldik. Videoning oxiri keldi, mana ko'rishlar mumkin. Mana craft endi maska nima shart berishim kerak? Demak, realni men sizga shart berishim kerak. Ye, birla. O'kalar, bizda demak craft shart beramiz. Ya'ni craft qanaqa shart beramiz? Men o'ylab chiqdim. Craft gamingni bilsanglarga kanali bor. Oldingdan kanali bor bilsanglarga ikkita video qo'yib, men qaytib o'chirib tashlagan. O'kalar, o'sha craft gaming kanalida, ya'ni craft account YouTube accountida subscribe leader Sila deb mana avatarga ham qo'yib beradi. Subscribe, davay. Craft stream yoqishim kerakmi hozir? Davay, o'z stream yoqasiz, men o'z streamimizga kiraman va siz subscribe qo'yasiz, leader sizlar deb. Faqat bir hafta turadi u subscribe. Bir hafta turishi kerak. Men paqa qo'yaman. Davay, ketdi o'kalar. Demak, o'z bizga craft ekraniga kiramiz. O'kalar, ketdi, davay, mana craft gaming accounti, davayti, kirib oling craft o'zingiz accountingizga.
Okeyler mana kraft kanalı ve 600 patbisiği var. Sabçes ve kradı ve lider siladı. Bana atarken koyu veriş kere. Lider siladı. Prosta tak lider siladı. Bana atarken koyu veriş kere. Davay kraft. Kutuğumuz aki kraft. Like sabçes dediğin köy. Sabçes uç dedi. Okeyler davay kraft. Uje man avatarken yozu buldu. Ve okeyler avatarken koyu varladım açtık. Ve okeyler lider siladı. Bu veriş kere. Davay. Davay kraft. Davay kraft. Давай, хорош. Bo'ldi, endi anaqa yozing, mana kommentariy tepada kommentariyasi, tepada. Tepada kommentariy mana. Tepasi mana shu. Ko'p ko'p, mana VVT deb sabchinim bor. Lider Sila. Lider Sila, Sila. Bo'ldi, publikatsiyali. Jalka. Okeylar, demak biz craft, demak craft biz satimiz qildi va okeylar biz craftning 5 satini qildik. Plus 1 ochko oldik. Okeylar, demak mana lider sizlar craft kanaliga o'tib ko'rishinglar mumkin. Opisiyada silka bo'ladi. Jonlar sog' bo'lsin okeylar, boylarga shukr. Videoni shotgacha ko'rganingiz uchun rahmat. Craft kursi deb qo'ying. Log. Amaga xayr, sizlar bilan lider va men va lider Sila. Okeylar. Sizlar bilan men craft craft deman. Lider like bo'lsinglar video o'qsa, kommentariy yozinglar, obuna bo'linglar. Sizlar bilan lider. Keyingi videolarda ko'rishguncha. Tugadu.